Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari bilan Feruza Rahmon. Bankomatlar ishlaydi. Odamlar bozor kursida valyuta xarid qiladilar deb aytgan Markaziy bank raisi o'rinbosari Said Kamolxo'jayev. Hozir ayrim banklarga yuridik shaxslar bilan valyuta oldi-sotish qilishga ruxsat berildi. Yaqin kelajakda jismoniy shaxslarga ham bu huquq taqdim etiladi degan janob Xo'jayev xalqaro press-klubdagi matbuot anjumani chog'ida. Toshkent shahrida yangi qurilgan uyini kamida 93 ming dollar yoki 375,5 million so'mga sotib olgan O'zbekiston fuqarolariga poytaxtda propiskaga ruxsat etiladi. Bu haqdagi Vazirlar Mahkamasining qarori 19 iyulda imzolangan va matbuotda oldi-sotish shartlari e'lon qilingan. O'zbekistonda yangi tashkil qilingan Islom madaniyati markaziga taniqli diplomat, sobiq din ishlari qo'mitasi raisi Shoazim Minavarov tayinlangan. Bir oy oldin prezident Mirziyoyev Islom madaniyati markazini tashkil etish haqida qaror chiqardi. Bu markazni barpo etishda taniqli o'zbek milliarderi Alisher Usmonov mablag'idan foydalanilishi aytildi.